Bo'lsan kim yig'laydi? 47-bob. Yangiliklarga urush e'lon qil. Yangilik qanchalik yomon bo'lsa, shunchalik yaxshi sotiladi. Jamiyatimizda ko'pchilik odamlar televizor orqali haqiqatan ham buyuk insonning tarjimai holi bilan tanishish o'rniga mashhur jinoyatchining sud jarayonini tomosha qilishni afzal ko'rishadi. Gazetaning buyuk ixtiro haqidagi emas. Yaqinda yuz bergan qonli fojia to'g'risidagi maqolasi qo'lma-qo'l bo'lib ketadi. Gap shundaki, noxush yangiliklarni o'qish yoki eshitish bora-bora odamni xuddi narkotik kabi o'ziga bog'lab qo'yadi. Mening tanishlarimdan ko'pchiligi ham kunni ertalabki gazetalardagi yumshoqroq aytganda qayg'uli voqealarni o'qishdan boshlab, jinoyatlar, halokatlar va janjallar haqidagi tungi yangiliklarni eshitish bilan yakunlaydilar. Yo'q, men gazetalar yoki televideniyaga qarshi chiqish fikridan butkul yiroqman. Bundan tashqari, ko'plab gazetalardan foydali maslahatlar topaman. Keyingi yillar mobaynida o'zim tomosha qilgan aqlli televizion dasturlar orqali esa juda ko'plab qiziqarli va kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldim. Men boshqa narsani aytmoqchiman. Ong shuringizga ta'sir ko'rsatadigan yangiliklarni diqqat bilan saralang. Gazetalarni tanlab o'qing. Televizorning ham faqat ayrim ko'rsatuvlarini tomosha qiling. Ertalabki gazetani varaqlashdan burun buni nima uchun qilayotganingiz haqida o'ylab ko'ring. Gazeta vaqtingizni o'tkazish vositasiga aylanmasin. U sizni aqlliroq, bilimliroq, ma'lumotliroq etadigan ko'makchi vazifasini o'tasin. Ko'pchiligimizga xos xastalik. Yangiliklarga bangilik darajasida bog'lanib qolishdan qutulishning eng ishonchli usullaridan biri o'zimiz o'zimizga 7 kunlik yangiliklar ochligini e'lon qilishdir. O'zingiz o'zingizga yaqin 7 kun ichida gazetalardan biron noxush xabar o'qimayman, televizordan biron dahshatli yangilikni tomosha qilmayman deb so'z bering. Va'daga amal qilish jarayonida ikki holatga e'tibor qarata boshlaysiz. Birinchidan, ayon bo'ladiki, bu yangiliklar siz uchun o'zingiz o'ylagan darajada muhim emas ekan. Kunning eng muhim voqealaridan esa siz baribir voqif bo'lasiz. Ishdagi suhbatlardan, uydagilardan. Ikkinchidan, siz ancha xotirjam va hayotdan mamnun odamga aylanasiz. 7 kunlik roza sizga yana bir jihatdan qo'l keladi. Hayotingizni yanada mazmundor etadigan mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga vaqt ajrata olasiz.